Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun sizning e'tiboringizga Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib o'tgan tartibsizliklar va ularning oqibatlari to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Barchangizga ma'lum, joriy yilning 3-iyul kuni soat 00:01 dan Qoraqalpog'iston Respublikasida favqulodda holat rejimi o'rnatildi. Favqulodda holat davrida soat 21:00 dan ertalab 07:00 ga qadar komendantlik soati joriy etilib, ushbu davrda vaqtinchalik cheklovlar o'rnatildi. Oldin xabar berganimizdek, 2022 yilning 1-2 iyul kunlari Nukus shahrida bir guruh shaxslar soxta shiorlarni o'ziga niqob qilib olgan holda aholi o'rtasida o'zlarining g'arazli tashviqot va noqonuniy harakatlari bilan shahar ko'chalariga chiqishdi va hokimiyat vakillarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan tartibsizliklar keltirib chiqarishdi. 1-2 iyul kunlari tartibsizliklarda qatnashgani uchun voqea joylarida ushlangan 516 nafar fuqaro ichki ishlar boshqarmasiga topshirildi. Ular bilan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Surishtiruv ishlari natijasida ayrimlari ma'muriy choralar qo'llanilgandan so'ng qo'yib yuborilmoqda. Shuningdek, farmon bilan favqulodda holat e'lon qilingandan so'ng 3-chisidan 4-iyulga o'tar kechasi komendantlik tartibini buzgani uchun 110 nafar fuqaro ko'chalarda bemaqsad yurgani uchun ushlanib, ichki ishlar idoralariga topshirilgan. 12 ta avtotransport vositalari jarima maydoniga joylashtirildi. Xususan, Nukus shahrida patrullik xizmati davomida komendantlik soatiga rioya qilmagan 58 nafar shaxslar ushlangan, shundan esa 28 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 204-moddasi favqulodda holat tartibini talablarini buzish bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Qolganlar bilan profilaktika suhbatlari o'tkazilib, 7:00 dan keyin qo'yib yuborildi. 1-2 iyul kunlari ommaviy tartibsizliklar natijasida 243 nafar fuqaro turli jarohatlar bilan shifoxonalarga murojaat qilgan. Ularning 149 nafariga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilib, muolajalarini uyida davom ettirishga ruxsat berilgan. Hozirda kasalxonalarda jami 94 nafar bemor davolanmoqda va og'ir ahvolda bo'lganlari bor. Shu jumladan jarohatlanganlar orasida huquqni tartibot idoralari xodimlari ham bor. Masalan, Milliy gvardiya Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha qo'riqlash boshqarmasi safdori ko'krak qismidan o'q atar jarohat olgan. Shu boshqarma yana bir safdori chap oyoq boldir suyak yopiq sinishi, bir nafari Jizzax Milliy gvardiya boshqarmasi harbiy xizmatchisi bosh miya ochiq jarohati hamda Toshkent shahri Milliy gvardiya boshqarmasi serjant harbiy xizmatchisi bosh miya ochiq jarohati bilan davolanmoqdalar. Respublikadagi barcha oziq-ovqat do'konlari, bozorlar, non chiqaruvchi korxonalar, birja savdolari, banklar va bankomatlar, shifoxona va boshqa ijtimoiy soha obyektlar faoliyati to'liq olib borilmoqda. Aholiga elektr energiya, tabiiy gaz va ichimlik suvi bir maromida yetkazib berilmoqda. Shu bilan birga tushuntirib o'tmoqchimizki, oilalarda o'tkaziladigan marosimlar, misol mahallalarda tashkillashtirilayotgan sport musobaqalari, vatanparvarlik ruhidagi tadbirlar, nuroniy yoki yoshlar bilan uchrashuvlarni o'tkazishga joylardagi mahalla raislari, mahalliy hokimiyat idoralarining so'rovi asosida komendant ruxsati bilan 21:00 gacha o'tkazilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, hudud komendantining buyrug'i bilan tuman shaharlarda komendant vazifalarini bajarish ichki ishlar idoralar boshliqlariga yuklatilgan va ular xususan ruxsatnomalarni ham berish vakolatiga ega. Yana bir bor eslatamizki, zarur savollar bilan komendaturada 12-15 qisqa raqam tashkil qilingan. Favqulotdagi holat yoki komendantlik soati tartiblariga ushbu yuzasidan fuqarolarni qiziqtirgan savollarga javob berilishi mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, ayrim ijtimoiy tarmoqlarda g'araz niyatdagi shaxslar tomonidan tarqatilayotgan yolg'on ma'lumotlarga ishonib qolmang. Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha kunlik vaziyat to'g'risidagi ma'lumotlarni har kuni soat 12:00 da e'tiboringizga havola qilamiz. Shuningdek, faqatgina rasmiy saytlarimiz orqali to'g'ri va aniq ma'lumotlarga
ega bo'lishingiz mumkin. Yana bir bor, hurmatli yurtdoshlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi aholisi, sizlardan vaqtinchalik o'rnatilgan favqulodda holat rejimi talablariga rioya qilishingizni va belgilangan komendantlik soati vaqtlarida ko'chaga chiqmasliklaringizni iltimos qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.